أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنوبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله. Muhterem cemaatlerimiz, bugünkü Cuma'nın hutbasının mavzusu bolsa taharet hakkında ve taharetninki bazı faziletleri hakkında. الطهارة وفضل الوضوء. الطهارة معناها النظافة والنزاهة، وهي في الشرع على نوعين: طهارة معنوية وطهارة حسية. Taharet kardeşlerim, İslam dinimizde kattı bir insanlığa Allah subhanahu ve ta'ala'nınki köstüpegen kattı bir inam. Taharet yani pakizlik demektir. İnsan pakizlik fakatlam chiroyli ko'rinish emas, balki ham chiroyli ko'rinish, ham uning ko'ringan sirtni shu jismning ichidagi narsa ham pokiz bo'lish. Shariatimizda tahoratni ikki qismga bo'lib bizga tushuntirib berdi. Birisi tahara hissiya va tahara ma'naviya. Maneviya deganimiz, yani İslam dinimizde insanlığa ko'rsatilgan ma'naviya bo'lsa, tahiyya taharatul qulub. Ma'naviy jihatdan pokiz bo'lish degan gap, dastlabki qiladigan ishimiz dilimizni, qalbimizni pokizlash. Nimidan pokizlaymiz deganda, Allah'a şirk keltirishdir. Allah'a ibadet qilgan vaqtimizning o'zida boshqa birisini qo'shib olmasligimiz. Allah'a qilgan ibodatimizda boshqa bir yangi narsani qo'shib olmasligimiz, ya'ni bid'at bo'lmasligi. ومن الغل والحقد والحسد والبغضاء والكراهة وما أشبه ذلك. Ve şuna olan birge manevi taharet deganimiz karşımızdaki insanlığa, dostlarımızga bo'lgan muamelede samimiy bo'lish. Mayli ticaretimizde bo'lsin ve başka işimizde bo'lsin, qilgan ishlarimizda xiyonat qilmaslik. Kishilarni qo'llamaslik. Ve kişilerge ölçmenlik kılmaslık. Ve dostlarımızda bazı nersige haset kılmaslık. Ve ulanı yaman görmezlik. Ve muşununla okşagan yaman ahlaklıdır paklaniş diyen gap. Manevi pakizlik diyen gap, bana bu şunda şirkten paklaniş, ahlakımızı hakiki Kur'an ve sünnet boyunca terbiyeleş. Bunu muşunda bağlı vaktin üzerinde hakiki manevi taharet bo'lgan bo'ladi. Bu vaqtda ruhimiz, qalbimiz paklanadi.
أما طهارة حسية نوعان: إزالة وصف يمنع من الصلاة ونحوها مما تشترط له الطهارة، وإزالة خبث. فأما إزالة الوصف فهي رفع الحدث الأصغر والأكبر بغسل الأعضاء الأربع في الحدث الأصغر، وغسل جميع البدن في الحدث الأكبر، إما بالماء لمن قدر عليه، وإما بالتيمم لمن لم يقدر على الماء. Mana tahara hissiye deganimiz, yani hissi pokizlik. Yani hissi degan inson ko'gili bo'ladigan, tutqili bo'ladigan, bu shunda bir tahoratdir. Bu bo'lsa ikki qismdaydi. Birisi cho'ng hadas bo'lsa, yana birisi kichik hadas. Ya'ni cho'ng hadas, kichik hadas deganimiz oddiy inson kichik taraf qilib qoldi yoki dadamninki boshqasidan binasi chiqib ketib qoldi, havo chiqib ketib qoldi. Mana bu narsa insonni yuyinishga, cho'ng bir tahorat elishga majburlamaydi. Ammo cho'ng bo'lsa insonni yuyinishga majburlaydi. U qaysi deganda inson jinobat, ehtilom bo'lib qolish, ayollar aykurash va bola tuqqandan keyin 40 kungacha nafosada. Mana bu holatlarda shu narsani qazo qilgandan keyin, ya'ni tugatgandan keyin cho'qib bu inson cho'ng, ya'ni tahorat qilish, ya'ni badanni butun yuyish, ya'ni g'usl qilish degan. Mana buning bilan inson pokiz bo'ladi demakchi. Hamda bu narsalarga qodir bo'lolmay qolib qolsa, tahorat qilishga qodir bo'lolmay qolib qolsa, ya'ni Alloh subhanahu va taolo insonlarga osonlashtirib berish uchun tayammum degan bir pokizlik bulash bir vasilasini-ku Alloh subhanahu va taolo bizga ko'rsatdi. Tayammum degan mana biz dafsab niyat qilgan to'piga qo'limizni takkizish orqali yuzimizni islash va qo'limizni yana takkizish orqali o'ng qo'limiz, so'ng qo'limizni islash. Buni tayammum deydi. Buning bilan pokiz bo'lish. Bir inson cho'l jizirib ketib qolgan yerda suv olmay qolib qolsa, namoz vaqti kelib qoldi yoki u inson junublab qoldi. Bu holatda chuqur tayammum qilib o'zining ibodatini ado qilish. Mana shuningga o'xshagan lozimlik vaqtining o'zida mana bu tayammumni ishlatishga Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizga buyurdi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda men yuqorida o'qigan oyatda shunday deydi: Ya eyyuhallazina amanu, ey iymon keltirgan kishilar. Ya'ni iymon keltirgandan keyin vojib bo'ladigan. Iymon keltirmaganlarga emas. Ya'ni musulmonlarga degan. Sizlar Allohning ibodatini ado qilish uchun qopqa vaqtingizda, "Iza kuntum ila salati fagsilu wujuhakum." Sizlar cho'qim yuzingni yuvinglar va qulog'ingni yuvinglar va aydiyakum ila al-marafiq. Jaynatingizga qulog'ingni yuvinglar. Ramsahu bi ru'usikum. Beshingizga masih qilinglar. Va arjulakum ila al-ka'bayn. Va putinglarni ushqinlargacha yuvinglar. Mana bu shakagacha bizga tahoratni qanday qilishni Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bizga tushirib berdi. Bizga uqtirib berdi. Agar hamda Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: agar sizlar kasallab qolsanglar va in kuntum marda, kasallab qolsanglar, aw ala safarin yoki bir safarda bo'lib qolsanglar, aw jaa ahadun minkum min al-ghaid, yoki bir odam qo'yilib, ya'ni o'zining hojini ado qildi, ya'ni xaloga kirib chiqdi. Aw lamastum nisa, aw yoki o'zining ayoldan jimo qilib qoldi.
فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا. Agar o shunday bir holatda su yo'q. O vaqtning o'zida tayammum qilib o'ziniki ibodatni ado qilsa bo'ladi deydi qarindoshlar. فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ مِنْهُ مَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ. Yani İslam dininde Allah Subhanahu ve Taala o'zining bandalarga yani haraj bo'ladigan ishni qilmaydi deydi. Bir yerda suv bo'lmay qolsa, sen cho'qim suvni qilmasang bo'lmaydi deb Alloh Subhanahu va taolo bu yerda majburlamadi. Sizlar to'p bilan tayammum qilsanglar, sizlar pok bo'lasizlar. Mana bu islom dinimizdagi kengchilik. İslam dinini kişiler tar yani ko'radi, ammo islom dini nihoyatda hamma dinlardan kengri, oson. Uni faqat islom dinining nima ekanligini o'qigan vaqtning o'zida qayt qilib, tafsiri o'qigan vaqtning o'zida andin tushunadi. Ammo kishilarningki afqoshli gaplarini tushunib oliblar, islom dini tasdin ekan desa, vaqtda xato hukm qilgan bo'lamiz. Allah subhanahu wa ta'ala velakin yuridu yutahhirakum wa yutimmu ni'matahu. Allah subhanahu wa ta'ala o'zining bandalarini davomli pok qilishni, pok turishni xohlaydi. Va o'zining ne'matini o'zining bandalariga yani davomli ne'matini berishni va ne'matini puxturishni Allah subhanahu wa ta'ala xohlaydi va shu bandalarningki Allah subhanahu wa ta'alaga la'allakum tashkurun shukr qilishini Allohga hamd sano etib, butun shu bizga yaratib bergan osonchilik, bizga yaratib bergan, bizni tushirib bergan yaxshi amallar orqali Allohga yaranish, Allohning mukofotini olish, shu narsalar uchun Alloh subhanahu va taologa shukr qilishni xohlaydi. Shayat sizlar Alloh subhanahu va taologa shukr qilasizlar deydi. Xo'sh qarindoshlarim, Alloh subhanahu va taolo mana bizga qisqagina bir oyatda qanday tahorat qilish va qanday poklanish buni bizga tushuntirib berdi. Mana bu islom dinimizdagi biz uchun bo'lgan katta bir ne'matdir. Bu ne'matni shu bilishimiz kerak. Qadriga yetishimiz kerak. Allah subhanahu wa ta'ala sura Mudassirda shunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib, Auzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhal mudassir. Qum fa'anzir. Va robbaka fakabbir va thiyabaka fatahhir. Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallohu alayhi vasallam xitob qilib, ey yo'ginib olguchi, ya'ni kiyimga yo'ginib olguchi. O'rningdan tur. Kishilarni Allah'ın azabından agahlandır. Yani el-amr bil ma'ruf ve nehy anil munkar. Yaxşılıkka burup yamanlıktan to'sqin demekçi. Ve rabbeke fakabbir. Ve senin Rabbini ulug'la. Yani Rabbimizni qanday ulug'laymiz? Rabbimizni ulug'lashninki yo'li bo'lsa, buni Alloh subhanahu va taolo qum fa'andir. Biz boshda kishilarga yaxshi da'vat qila olsak, yaxshini yetkaza olsak, Allohni ulug'lagan bo'lamiz. Va tiyabaka fatahhir. Mana endi oxirida kelib Alloh subhanahu va taolo sen bu ishni qilgan vaqtingning o'zida ya'ni pok holatda turgin. Da'vat qil va boshqa ishlar qil, sen pokizlik holatida. Kiyimingni chiroyli kiygin. Kiyimingni pokiz kiygin. Badanlaringni pokiz tutgin. Va qalbingni poklagin. Nimidan? Shirkdan, bid'atdan. Do'stlaringga bo'lgan samimiyatni samimiy holda ularga hargiz adovat, hasad ana bu narsani qilmagin. Inoq ittifoq bo'lgin do'stlaring bilan. Mana bu narsani qilgan vaqtning o'zida andin keyin Alloh subhanahu va taoloning da'vatini yetkazilgan taraf albatta qabul qiladigan. Biz
bid'at narsani aytgan kishilarga tabliq qilsak, Allohga ibodat qilishda Allohga sherik keltiradigan narsa bilan birga qo'shib da'vat qilsak, u vaqtning izdicho bu oyatga tushmak deb qoladi. Allohning la'natiga tushqab ketib qoladigan gap. Shu Alloh subhanahu va taolo va tiyabaka fatahhir. Mana deyadiki, va tiyabaka fatahhir siz yuqori degandek tahara hissiya va tahara ma'naviya. O'zingizning hissiy jihatdan bo'lgan tarafingni pokizligin va o'zingizning ma'naviy jihatdagi ma'naviy jihatingni ham pokizligin. Va rujza fahjur. Va rujza fahjur. Yani yomon narsalardan, yomon gunohlardan. Mana shular biz yuqori degan maydan g'il, hasad, hiqd degan bu narsalardan yiroq bo'lgan. Va shirkdan eng boshda yiroq bo'lgan. Demak chiqarmoqchi. Ola tamnun tastakbir. Mana sen bu ishni qilding Alloh rizoligi uchun. Ammo sen minnatdor, fakka minnat qilmagan. Yani sen azrak ish qilib, kishilardan uningdan jiqriqini talab qilmagan. Yoki bunday chiqib aytganda sen bir narsani bir og'inanga, bir do'stingga berding, ammo uningdan jiqriqini sen talab qilmagan. Sen bergan narsangni yoki qilgan yaxshiligingni Alloh rizoligi uchun qilgan demakchi. Yani qilgan ishingga minnat qilmagan demakchi. Va li robbika fasbir. Sen Rabbing uchun yani sabrlik bo'lgan, sabr qilgan degan gap, bu shu yuqoridagi ishlarni qilish uchun bunga sabr lozim. Bir insonning qashga kelib da'vat qilmoqchi bo'lsak, balkim u odam chiroyli anglishi mumkin. Balkim saf gap qilishi mumkin. Balkim qo'l uzatishi mumkin. Haqorat qilishi mumkin. Mana bu narsaga sen chiroyligicha sabr qilgan. Agar tillasa, sen tillamasdan qaytib ketishing kerak. Sen tillasa, billa tillamasliging kerak. Chunki Alloh rizoligi uchun bu ishni qilgan ekanmiz. Alloh rizoligi uchun bir ishni qo'rsak, bir da'vatni qo'rsak, u vaqtning o'zida qarshi tarafniki qabul qilish qilmasligi u Allohning irodasiga bog'liq. Allohning hidoyatiga bog'liq. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo oyatning oxirida sen Alloh rizoligi uchun, sen o'zingning Rabbing uchun sabr qil. Deydi qardoshlar. Mana bu deyilgan gaplarning hammasi bo'lsa insonni, ya'ni bir mu'minni, musulmonni davomli pok holatda turish, nopok holatda emas. Tutmangan yo'limizda, ya'ni pok holatda menish. Mayling biz Allohga ibodat qilgan vaqtimizning o'zida bo'lsin, pok holatda ibodat qilish, mayling muomala jihatda bo'lsin, bu vaqtda ham ma'naviy itimizni pok holatda bu yaxshi ishlarni elib berish. Shuning uchun bugungi bu mavzuyimiz bo'lsa tahara hissiya va tahara ma'naviya. Bir inson cho'qim bu narsani cho'qim sunib yetish kerak. Ham bu tahara ya'ni hissiya ma'naviyaningki fazilatlari nihoyat ko'p. Nihoyat ko'p qarindoshlar. Buningga beriladigan ajrlar nihoyat ko'p. Tahorat olgan vaqtimizning o'zida Alloh subhanahu va taoloninki yani Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadisida bo'lsa, bir inson tahorat olsa, o insonningki butun tirnoqlarining orasidan, tuklarining orasidan taymagan su orqali butun gunohi kechiriladi deb qarindoshlar. Bir insonningki tahorat olgan shakliga qarab tursak, Alloh subhanahu va taolo "Fasilu vujuhakum" dedi. Ama bununla çokum bir tefekkür kılsak, yüzümüzde közümüz var, burnumuz var, ağzımız var ve kulakımız hem var kardeşlerim. Bunu üç kıtın yuğa vaktinin üzdeki
ağzımızga mazmaza qilib, burnimizga istinshaq qilib va yuzlarimizni uch qatim yug'an vaqtimizning o'zida mana butun gunohlar tilimizda so'zlagan xato gaplar bo'lsa, tilimiz og'zimizdan chiqib ketadigan gap. Ya'ni gunoh kechiriladigan gap. Biz bir narsa, xato bir narsani burab qoldik. Bizga harom keladigan narsani. Bu burnimiz orqali mikrob, jarasim deganda bu narsalar burnimizdan orqali chiqib ketadigan gap. İstinshaq qilish orqali. Ya'ni burnimizga suv berish orqali. Va ko'zimizdan ham yuzimizni yuvgan vaqtning o'zida ko'zimizning oralaridan-chi biz qaragan yomon yaliga qaragan gunohlarchi bu tahorat orqali chiqib ketadigan gap. Qarindoshlar, bu mushunda tushunib kelsak, bu bir Allohningki o'zining bandlarga bergan katta bir ne'mati. Bo'lmasa biz shuni o'ylaylik. Bir kiyimni kiyib-verdik, bir 10-15 yil. O qanday bo'ladi? Kirlashib, qaytib, shundoq manashga dedimdi. Allah subhanahu wa ta'ala şu insanları bu dünyada biz nefes alır ekanmiz, bizga davomliq kirlar, günahlar, özlüksüz çatışıp turadigan gap. Bu narsani Allah subhanahu wa ta'ala su bilan pakizlaganligi uchun alayda bizga Qur'oni Karimda bizga xabar berdi. Buni cho'qim qilishimiz kerak. Qo'llarimizni yuvish va qo'limizni tutgan ba'zi gunohlar, bundan bu orqali chiqib ketadigan gap. Beshimizga nasihat qilish va putimizni yuvish, putimiz bilan bog'an gunoh masiyat. Buningki faqat bu islom dinimizda tushunilgan ulamolarningki tafsili deb bergan foydalari bu. Ammo doktorlik nimasiga biz kiymadik. Hozirgi doktorlarningki tepib chiqqan tahorat olganda insonga qanchalik foydasi borligini biz uning vaqtimiz yo'q. Qarindoshlarim, mana biz har bir namozga amal bo'lsa bir qatimdan tahorat elib o'qish biz uchun eng foydali. Sahiy jihatdan va savob jihatdan bizga foydasi nihoyat ko'p. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni davomli Allohga tavba qiladigan, gunohdan davomli yuyilib turadigan tavvobinlikni qilsin. Allah subhanahu wa ta'ala tahoratni ko'p elib davomli pokizlanib turadigan mutahhirinlikdan, ya'ni pokizlardan qilsin. Aquli qawli hada astaghfirullah li va lakum fastaghfiru innahu huval ghafurur rahim.